Aziz vatandoshlar, men Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Xondiq qishlog'idaman. Mana shu xonadonda 2 yildan beri pochkasi qurgan singlimiz, ikkita yosh nafar farzandi bor, turmush o'rtog'i oddiygina dehqon. 2 yildan beri pul topa olmaganligidan mana shu xonadonni burchagida mana yotibdi. Eshikdan kirib o'zimiz ham ayamizni so'raymiz-da. Men ham bolalarim kelib endi baribir hammani o'zini ota-onasi kerak-ku misol. Albatta. Endi men o'tib ketgan taqdirimda ham bolalarim baribir hech kim o'zini ona deb bo'lmaydi. Otani o'rni boshqa-ku endi. Aziz yurtdoshlarim, mana shu dunyoda yashab qolishim uchun shu bir kun vaqtinglarni ajratinglar, iltimos. Alloh rozi bo'lsin hammalaringdan. Siz onasi, Kechasi bilan yotish turishida nima yo'qda. Davlinasi oshib ketadi, tushib ketadi. Kechasi bilan mazza qilib yotavermaydi. bu o'g'illar ha? Ikkinchi o'g'il. Ikkinchi o'g'li. Donor kim, dadasi bo'lyaptimi? Dadalari donor bo'lyapti. O'zim dadasi. Yurtdoshlarimdan iltimos qilaman. Shu bolajonimni, Yulduzxon qizimni saqlab qolaylik. Shu bolalariga er-xotinga bosh bo'lsin. Aziz vatandoshlar, ehsonning mukofoti ehsondir. Mana bugun 10-aprel, haftaning payshanba kuni, ertaga 11-aprel, juma kuni 12:00 gacha 24 soatli ehsonimiz yondi. Sizlar ro'parangizdan ushbu video chiqdimi? Demak, siz Alloh suygan bandasisiz. Haqni tanlash, nohaqni tanlash bu sizning ishingiz. Siz o'tkazib yuboryapsiz videoni. Ha, o'zim o'tkazib yubordim, pulim yo'q deb o'tkazib yubordingiz. Yo'q. Bunga sizni Alloh xohlamadi. Keling, siz Alloh xohlagan bandasi bo'ling. Mana quyidagi kartalarni qo'yib qo'yamiz, hammasi Ipak yo'lida. Shavkatbek Zulfiqor va Mohira To'xtaoxunova kartalarimiz chiqadi. Rossiyadagilar uchun telefon raqam qo'yib qo'yamiz. Sberbankka ulangan. Imkon qadar maksimal videoni tarqating, istoriyangizga qo'ying. Eng boy saxovat besha qarindoshlar, aka-ukalaringizni kommentariyaga atmetka qiling. Video qancha ko'p tarqalsa, biz belgilangan $20,000 yig'ishga muvaffaq bo'lamiz sizlar bilan. Biz doim sababini qiluvchimiz. Sizlar bilan birgalikda har doim keling. Imkon qadar urilib qoling. Har bir kartaga 100 ta limit qo'ygan. Siz 5000 tashlaysiz, 1000 so'm bittadan SMS o'tadi-da, 100 inson pul tashlagandan keyin kartamiz limit bo'lib